O'rtoqlar, men sizlarga premium klassdagi katta bolalar, katta qizlarga bezaks qo'yadigan premium mehmonxonasi haqida tanishtirib o'taman. Oho, sizlarni kirib kelganingizda shunaqa shinamgina, xolodilnikda hamma narsa bor, chanqoq bosuvchi uchun. Reseption. Yaxshi qiziqlab qoldik. Sizlar ham kelsanglar, shunaqa go'zal qizlar sizlarni kutib oladi. To'g'ri, uxlab qolibdilar, klientlar juda ham ko'p. Yuring, men sizga xonalarni ko'rsataman. Xo'p, ketdik. Do'stlar, premium mehmonxonasida jami 38 ta mehmonxonadan iborat bo'lib, lyuks va premium klass xonalari bor. Voy. Lekin gap yo'q, shinam, toza, akkuratlik hech qanaqa hidi yo'q. Bizda ajoyib premium klassdagi xonalarimiz bor. Qanaqa yana? 1 kishilik, 2 kishilik, 3 kishilik. Ha, aytgancha, ichida oshxonasi ham bor. Voy, zo'r ekan, ko'ringlar-chi. Oilaviy kelsalar ham bo'ladi. Qolsan deb uradi yuragim. Jonim, qanisiz? Men ko'rib turgan xoningiz 500 ming so'm bo'lgan ekan, hozir kunda 350 ming so'm. Jonlar, men sizlarga bugungi o'tadigan darsligim tugadi. Manzil, tafakkur 14. Orqamda ko'rib turganinglardek ichanqala va keyaverishdi. Mana. Xonalarni bron qilish uchun pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar yoki profilga bosib qo'ysanglar, sizlarga ajoyib skidkalar ham bo'ladi.